Assalomu alaykum qadrdonlar. Sizlar bilan ham Xonara Samadov. Albatta yuqilmoqchi bo'lsalar ham bu videoni oxirigacha ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Biz hozir gipsoblokdan o'zimiz uyimizni tikaladik. Lekin men sizlarga qiziq deb o'yladim. Agar shuni g'ishtdan, pishig'ishdan yoki xomg'ishdan yoki paxsa, nabufka yoki penablok, gipsoblok yoki shlakoblokdan foydalanib qurishlaringiz mumkin edi. Shuni men qisqacha obzor qilib berishga harakat qilaman. Demak, men avvalo o'zimizni bitirib solgan uyimiz haqida gapirib o'tmoqchiman. Bu uyimiz to'liq gipsoblokdan bo'ldi devorlari. Fundamentlari o'sha o'zimiz bilgan betonlardan, seismopoyslar betonlardan bo'ldi. Lekin devorlarni shu gipsoblokdan qildik. Bu gipsobloklarimiz hozir hisoblab chiqishim bo'yicha 1900 ta 2000 tani orasida blok ishlatdik. Foydalandik, shu bilan uyimiz tiklandi. Endi bu blokimizni nima uchun tanlaganimizni aytib o'tmoqchiman. Bu blokimiz gipsdan foydalangan. Hozir xalqimiz orasida penablok deb yuritilyapti, lekin bu penablok emas, bu gipsoblok. Ya'ni o'sha parashokdan yoki geldan foydalangan holatda uni ko'pik qilib, gips solib aralashtirilyapti va gipsni tez qotishlik protsentidan foydalanib, shu ko'pik tashqariga chiqib ketalmasdan bir shaklda quyib qotirilyapti. Bu narsaning nomi gipsoblok bo'lyapti. Endi penabloklarimiz bor. Penabloklar uni xomashyosi boshqa narsa, uni tarkibini men bilmayman, lekin Rossiyada juda ko'p marta urganmiz. Uni xomashyosi, hatto mu qirrasini ham, bir chekkasini ham ko'chira olmaysiz, hatto qo'lingiz ham kirmaydi. O'ta baquvvat narsa bo'ladi. Xo'p, sizlarga aytib o'tmoqchi bo'lgan narsam bu gipsoblok tanlashimiz sababi shu ko'piklar, ya'ni termiz vazifasini beradi. Shuning uchun tanladik. Va yana fundamentga yukni kamaytirish maqsadimiz bor edi. Shuni ham tanladik. I yana bir narsa, buni narxi pishig'ishdan ko'ra ancha arzon tushadi bizga. Shuni men esimdan chiqib qolmasligi uchun bu daftarga yozib olganman. Sizlarga qisqacha qilib aytishga harakat qilaman. Xo'p, bitta blokimizni men taroziga qo'yib tortib oldim. 14 kg chiqdi. Endi bu taxminiy bitta blokni tortib oldim. 10 kilo bilan 15 kiloni orasida bo'ladi. Lekin men o'sha tortgan blokim bo'yicha hisob qilyapman. 14 kg chiqqanligi uchun shuni hisoblaymiz. 1900 ta blokimizni fundamentimizga bo'lib tushgan yuki hisobim bo'yicha 26 tonna 600 kg betonimiz ustiga yuk chiqqan. Agar biz shu yerimizga pishig'ishdan foydalanganimizda yoki xomg'ishdan foydalanganimizda 40 ming tani yonverida g'ish ishlatishimiz mumkin edi. U g'ishimizni yuki 140 tonnani tashkil qilardi. Va uni rastvori bilan yoki loyda yoki rastvorda urgan taqdirimizda u 150 tonnaga boradi. Masalan, tom sog'lari bilan men hisoblashdim 150 tonnaga borar ekan. Xo'sh, 140 tonna unga ketadigan bo'lsa, hozir 26 tonna 600 kg bu kley bilan 27,5 tonna solishtiradigan bo'lsak, 5 baravar yengil hisoblanadi mana bu blokimiz. Shu tomonlama, agar bizni hududlar zilzilaga zilzila kutilishi ko'p bo'lgan hududlar hisoblanadi. Shuning uchun bu hududlarda fundamentga og'ir yuk chiqishini oldini olish kerak deb hisobladik. Sababi men 2011 yildan beri Rossiyada ishlayman. Undan avval ham shu yerda qurilish sohasida yurganman. O'zbekiston texnologiyasi bilan Rossiya texnologiyasi, qurilish texnologiyasini solishtirgan holatda men gipsoblokni tanladim. Agar men bu eng arzon variantni tanladim, agar siz shu yengil bo'lsin, mustahkam bo'lsin dedigan bo'lsangiz, penablok yo foydalanadigan bo'lsangiz, bunga nisbatan 2 baravar narxi ortiq bo'ladi. Uni narxi 18 ming so'm, 20 ming so'm orasida bo'lyapti. Bu 9 ming so'm bo'lsa, 18 ming so'm. O'sha yuk, o'sha og'irlikni beradi. Xo'p, agar bitta blokimizga men juda ortiq hisobladim. 1 kg kleyda teriladi bu loyi. 1 kg kley ishlatilsa bitta blok uchun 1900 ta blok uchun 1 tonna 900 kg kleydan foydalandik. Xo'sh, agar biz g'ishga mana bunday pishig'ish teradigan bo'lsak, pishig'ishimizga 500 g'dan loy yoki rastvor ishlatadigan bo'lsak, 20 tonna loy ishlatishimiz kerak bo'ladi. Masalan, 40 ming tag'ishimiz 120 tonna bo'ladi.
unga plus yana 40 ming tag'ish uchun 500 gramdan loy ketganda 20 tonna yük yana bizi nimamiz ustiga o'tiradi. Fundamentimiz ustiga o'tiradi. Ya'ni bir men hisobim bo'yicha 1 metrli uyimizni devoriga 250 kg pena blokdan yoki gipsa blokdan foydalansak shuncha yük tushadi 1 metrimizga 250 kg. Agar g'ishtdan foydalanadigan bo'lsak 1,5 tonna yük tushadi. Endi bu buni qaysi biri mustahkam deydigan narsa bo'ladi? Masalan, bu bloklarimiz yumshoq tuyulyapti odamlarda ko'pchilikda nazarda. Lekin bu ham o'ziga yarasha baquvvatligi bor. Lekin mana bu biz O'zbekistonda teradigan g'ishlarimizni ostiga loy yoyamiz i mana bu vertikal shoflariga loy yoymaymiz, loy bermaymiz. Shuning uchun bizi uyimizni issiqlik jihatidan pishig'ish yoki xom g'ishtlar orqada qolib ketishi shu sababli, ya'ni o'sha teshiklardan ichkariga, tashqariga aloqa bor. Pena blokimizni ham vertikalni ham yotiq shoflariga loy berilganligi uchun bu blokimiz issiq bo'ladi. Xo'p, agar biz Rossiya stilida uradigan bo'lsak, pishig'ish yo xom g'ishtda vertikal shoflarga ham loy to'ldirib, har 50-60 sm'da setka solib uradigan bo'lsak, albatta pena blok yoki gipsa blokdan g'isht terish mustahkam hisoblanadi. Endi uning uchun biz haqiqiy standartlar bo'yicha g'isht terishimiz kerak. Afsuski biz O'zbekistonda unday terishni rivojlanmagan, sababi biz usta haqqini oshib ketishi bor bu yerda. Shunday bo'lsa mustahkam bo'lishini biladi, endi uni kimdir eslatish kerak u odamga. Hozir bitta blokni o'rnida, agar bitta blok teradigan bo'lsak, hozir bu tikamachasiga qo'yib qo'yganman blokni. Masalan, bu blokimizni mana bunday qilib yotqizib teradigan bo'lsak, bitta blokimizni o'rnida O'zbekiston formasida pishig'ish yoki xom g'isht teriladigan bo'lsa, shu blokimizni o'rnida 12 ta teshik bo'ladi. Ya'ni mana shu g'ishtimizni, mana bunday terilgan g'ishtimizni mana bu orasidagi shoflari yirtig'i bo'ladi. 12 ta har bitta blokni o'rnida. Bu hisoblab chiqilgan. Xo'sh. Endi bu yerda sizlar bilan pishig'ish yoki blok haqida gapiryapmiz. Endi buni usta haqqi xizmatlari ham bor. Agar endi hozir bizni kunda pishig'ishlar hamdan foydalanyapti, xom g'ishtdan ham foydalanyapti. Agar xom g'ishtdan teradigan bo'lsak, bitta g'ishimizni 300 so'm, 350 so'mdan sotib oladigan bo'lsak, usta haqqi ham xuddi shuncha bo'ladi. Masalan, biz xom g'ishtdan teradigan bo'lsak, hozir mana bu yerda hisob qilgan edim. Xom g'ishtdan yoki pishig'ishdan tergan taqdirimizda ham ikkovsida ham vez yuk o'zgarmaydi. Chunki o'sha xom g'ishimiz pishirilgan bo'ladi. 1 kilo bitta g'ishimiz 3 kilogramdan bo'lganda 40 ming g'ishimiz 120 tonna bo'ladi. Xo'sh. Xom g'ishimiz agar biz mana shuncha 1900 ta blok ketgan joyga xom g'ishtdan teradigan bo'lsak, 16 million so'mlik biz 400 so'mdan oladigan bo'lsak, 16 million so'mlik g'isht olishimiz kerak. Agar uni ustiga terdiradigan bo'lsak, shunda 12 million usta xizmati bilan shu devorimiz ustiga chiqishi bizga 28 millionga tushadi, agar xom g'ishtda teradigan bo'lsak. Endi mana bunday gipsa blokda teradigan bo'lsak, mana shu gipsa blokimizni 1900 tasini 18 million 400 ming so'mga oldik. Buni usta xizmati har bitta blokni 4 ming so'mdan urgan taqdirda 7 million 600 ming so'm bo'ladi. Endi usta xizmati bilan barchasi 26 million so'mga to'xtayapti. Mana hozir xom g'isht teradigan bo'lsa 28 million, agar gipsa blokdan foydalanadigan bo'lsa 26 millionga to'xtayapti. Xo'sh, endi agar pena blokdan foydalanadigan bo'lsak, pena blokimizni o'rtacha men 18 ming so'mdan hisobladim. Uni xizmat haqqi, ya'ni ustani terib berishi 4 ming so'mdan hisob qilgan taqdirimizda pena blokda o'zi 35 million 500 ming kilay bilan birga. Bu nimasi? Usta xizmati 7 million 600 ming so'm. Bunda 43 million 100 ming so'mga to'xtayapti. Endi bu plus minus taxminiy hisob kitoblar. Endi shuni yonverida yaqinida bo'ladi. Agar gazablokdan foydalanadigan bo'lsa ham xuddi shunday, pena blokda qancha sarf qilgan bo'lsangiz, gazablokka ham shuncha sarf qilishimiz kerak bo'ladi. Agar biz pishgan g'ishtda teradigan bo'lsak, 40 ming ta g'isht oladigan bo'lsak, 850 so'mdan 34 million bo'ladi. Endi unga sement yoki ohay, qum boshqalarni olganimiz bilan qo'shib hisoblaganda 40 million bo'ladi. Agar ustalarimiz shuni 500 so'mdan terib beradigan bo'lsa, 20 million bo'ladi. Xo'sh, taxminan uyimizni, mana shu 1900 ta blok ketgan uyimizni
pishiqishda teradigan bo'lsak 60 million yoki 70 million orasida bo'lar ekan. Agar gipsoblokda teradigan bo'lsak 26 million, 25 million bilan 30 million orasida bo'lar ekan. Xomg'ishdan teradigan bo'lsak ham shu gipsoblokdan ko'ra biroz qimmatroq bo'lar ekan, 1-2 million ortiqroq bo'lar ekan. Mana sizlarga harakat qildim qisqacha gapirishga, lekin imkoni bo'lmadi. Buni mukammalroq tushuntirish kerak edi. Xo'sh, endi biz hozir mana shu kunda hozir xalq orasida Rossiya ham rivojlangan yo'q. Mana shu materialdan, shu xomashyodan, ya'ni suv, poroshok yoki geldan foydalanib ko'p qilib gipsdan quyilayotgan blokni xomashyosidan tomimizga ham quydik. Endi u tomda qanday ahvolda bo'lganini ham ko'ramiz. Endi hozir uni ko'rishdan avval sizlarga aytib o'tmoqchiman. Agar biz o'sha 93 kvadrat joyga quydik, 93 kvadratga men o'rtacha hisobladim, taxminan 8-10 tonna turpoq, ya'ni tom suvog'i uchun lomboz deydi, qayerlarda bizda tom suvog'i deydi. Tom suvog'i uchun 8-10 tonna yuk tomga chiqish kerak edi. Meni hisobim bo'yicha mana bu gipsdan, ya'ni gipsoblokni xomashyosidan quydirdim. U 2 tonna, 1.5 tonna, 2 tonnani orasida quyildi. Xuddi o'sha razmerda, o'sha o'zimizning tom suvog'i razmerda quyildi. Endi hozir hisoblaydigan bo'lsak, bizning uyimizni vesi 30 tonnaga ham yetib bormadi. Agar biz o'shini xomg'ishdan yoki pishiqishdan tergan taqdirimizda 150 tonnadan ortib ketar edi. Endi fundamentimizga keladigan bo'lsak, fundamentimiz yukni ustiga kam chiqqanligi jihatidan buni sinishi, yorilishi protsenti kam. Endi sizlarga Adelka bizda juda ommalashib ketdi. Adelka Euroremont ko'rgan odam qoyil qolishdan boshqa chorasi yo'q. Lekin siz uyingizni mustahkam qilib qurmasangiz, yaxshi baquvvat qilmasangiz, u suv olgan mana bu narsalarni olib qaytadan ishlab bo'lmaydi. Masalan, siz uy uchun 30 million sarflab turib yoki 40 million sarflab turib, uni remont uchun 100 million, 200 millionni sarflab qo'yyapsiz. Avvalambor meni fikrim, uni avval uyini asl mustahkamligini tayyorlab turib, keyin sarflash kerak degan fikrdaman. Xo'p, ketdik, endi tomni bir ko'ramiz. Tomdagi qanday gips quyilganliklarini tomosha qilamiz. Xo'p, qadrdonlar, mana tom suvog'larimizni ko'ryapsizlar. Bu gipsdan, shu gipsa blokni xomashyosidan tayyorlangan tom suvog'imiz. Endi bu narsani sizlarga reklama qilish uchun aytmayapman. Ya'ni men buni ishlab chiqaruvchisi ham emasman, yoki birorta odam meni buni reklama qilib berish uchun aytgan yo'q. Faqatgina men ustaligim uchun sizlarga tavsiya qilaman. Shu narsadan, shu aytgan narsalarimizdan ma'lumot olishlaringizni istardim. Chunki men Rossiyada ko'p ishladim, O'zbekistonda ham ko'p ishladim. Shularda sizlarga ilm ilinyapmiz. Shuning uchun mana ko'ryapsizlar, uyimizni yuki kam, ham issiqlikdi, ham hamma tomonlama o'ylab chiqilgan, hisob-kitobga asoslangan uyimiz bu. Ko'ringlar va xulosa o'zlaringizdan. Agar video yoqqan bo'lsa, albatta yaqinlarga uy qurmoqchi bo'layotganlarga jo'natib qo'yasizlar. Hammalaring sog' salomat bo'linglar.